Instagramda ba'zi aka ukalarni ko'rib, bular oyda tug'ilganmikin deyman. Oydan tushgan bo'lsa kerak, yo теплица da katta bo'lganmi bu bolalar deyman. Bir-biriga mehr oqibat shuni, yo ukasi rak bo'lsa kerak, chamam yaqinda o'lsa shuncha. Iloji, man qarang, shunaqa mehr akasi ukasiga ukamga deb turib yozuvlari bilan mashina подарка qiladi. Специально ukasi uchun-da. Men akam ham специально men uchun popon sovg'a qilgan, mashetimga popon deb urgan bu. Boshqalarga yo'q, yo'q, popon qo'yishni bilmayman deydi, ammo menga kelganda mana shu yerda tortish qonuni ham birga ishlaydi qo'li bilan. Bitta popon qo'yib boshni развал idan chiqarib yuboradi. Kepka kiysangiz, mana shu yerda зазор bilan turadigan qilib qo'yadi. Shunaqa bu, mana sartaroshga kirganingizda, ukam, mana yerda chuqurcha bor ekan. Pitlaringizga qabrga oluvdingizmi deydi. Yo'q, yo'q, aka, beshikdacha ko'proq yotib qo'yganman. Siz qanday bu beshikdan? Sumaydi, mana shu yerga qoqib qo'yishganmi, qanday qilib? Doktorga borib, doktor, miyam desa chayqalib qolibdimi? Siz yo'q, chayqalmabdi, aylanib ketibdi boshqa tarafga. Birinchi marta odamni peshonasida varikoz ko'ryapman deydi. U tashindan bilaveradi. U mayli, undan oldingisi yomon edi. Aylanib turib, mana shu разворот bilan mana shu yerimga quloq aralash tepuvdi. Oz qolgan masjid eshigini tagida salafan ochib o'tiradigan bo'lib qoldi.